Tez charchaysizmi? Qoningiz quyuqlashib ketgandek tuyuladimi? Oshqozon, jigar yoki immunitet bilan muammolar bormi? Agar shunaqa bo'lsa, men sizga bitta tabiiy yechimni, ya'ni o'zim Igneusni taklif qilaman. Igneus qon aylanish jarayonini qo'llab-quvvatlaydi. Qonning erkinroq harakatlanishiga va tananing tetik bo'lishiga yordam beradi. Igneus tarkibiga kiruvchi qora sedana moyi immunitet tizimi va yurak qon tomir faoliyatini qo'llab-quvvatlaydi. Igneus tarkibidagi qovoq urug'i moyi qon tomirlarining sog'lom faoliyatini qo'llab-quvvatlaydi va terining holatini yaxshilashga yordam beradi. Kostus ildizi ekstrakti jigarni tozalashga va ovqat hazm qilishni yaxshilashga yordam beradi. Igneus bu bitta kapsulada qon, jigar, immunitet va energiya uchun yordam. Agar sog'lig'ingizni tabiiy yo'l bilan qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsangiz, izohlarda Igneus deb yozib qoldiring.